sizlar ekan. Yorib yuboradi shuni istab. Qaq ketyaptilar. Nima deyaptilar? Qaq ketyaptilar do. Ko'chada kiradi bir bu yuzakon. Voy borgi baraka pul berib kelmayaptimi sizlarga? Ishmadi, qulog'im yaxshi eshitmaydi. Ko'p chip gap shu. Aoch boy, eshitmaysan. Mana bu ishdaman. Svyaz yaxshimi? Uzildi. Qara 3300 ta odam bizda. Shu bog'ona Abdurahmonni podpisiklar yetmaydi mana. Rahmat Munisaxon sizga. Siz bog'ona mana Abdurahmonni podpisiklari ko'payib ketdi. 3000 dan oshib ketdi. Mana qarang, 3400 ta. 3400 ta odam ko'ryapti. Gapir. Я вас обожаю, Эдуард Тулы, Рахмат. Шу фурсаттан файдаланып, Мунисо ханга өз миннатдорчилигимизни билдирамиз. Бизнинг яқин достимиз, синимиз, зор қиз. Шахсан өз кириб бериш керак бўлса, мен Мунисога берам. Мунисан тойига борасан, кари? Қачан той? Энди бўлиб қолса, Худо холаса. Кию чўраман кўзи. Келин чўрадиган. Қайси қўшиқ куйлайсан тойда? Фақат аха ўқув бошлаб хургичи. 4 soat. 4 soat. To'ylar boray deb o'tgan shuchonni. Aha, u yor-yorlab chiqdi. Ha, lekin men ishonmadim tanishsan degan. Mana senga aytdim-ku, Munisa xon tanib. Sen tanirsan, qanishda o'rtoq qilmis. Ko'ryapsan, 3000dan 2500 ta bo'lib qoldi Munisa chiqib ketganiga. O'chir hurmatimiz bor-da, yoping. Bizda bo'lib qolsa sharmanda bo'lamiz. O'chir mayli chiqsin. Yo'q, seni ko'rishyap, tushmay mana 2500 ta. Qani Ey, kamayapti. Odamlar chiqib ketyapti. Ay, chiqmasin. Yo, mayli, furlamaysan ku. Ahvol qo'shmadimmi? Yo'q, qo'shmaydi. Ahvol qo'shmadi. Hammalaringizga rahmat. Munisaxon bilan hamma yig'ib qildik. Jamshid admin ham o'tdi. Jamshid. Men sizni menejerlarda ko'rdim. Jamshid siz emasmisiz? Ashana u nimatda borgan menejerga. Oy, ilhom bilan. Rasmlaringiz bormi endi? Basenda zapal bo'lgan joylaringiz. Umi o'tirgan bo'lmasa primoyda. Umi ham o'tirib turdi, kelib qoladi o'zi. Hamma bildi shu. Men xotinim bildi safar. Ular kamaymayapti endi 2200-da. Ha, rahmat. Shunchalik mana hurmat ko'rayotganlaringizga vaqt ajratib gap yo'q. Ustozlarga gap yo'q. Shunchalik Munisaxonni xizmat qilishlari 2000-tasi bizga o'tib ketib qoldi. 2000-ta emas. 2400-ta. Bizda 76-ta edi. Yo'q. Ben o'rtog'man. Munisa baribir sizda-da. Sizda-da nima desan? Nomradida hozir qo'shchilar, ayol xonandalar. Lekin bu qiz shu aytsa ishonmagan o'zini ko'rdim deb ishonadi. Eshitdingmi shu voy? Ha, shey yorvordi. Yorvora. Sasdan bir ham zo'rdi. Uni admini bordi desam. O, bimami mashinik. Buni ko'p bola vashi. Ha. Gap yo'q, Munisa bilan yaqinda to'y qilamiz. Boringga baraka. Boringi bor aka. Qanaqa aytdilar? So'zi kimnik? O'zimizniki. Dima yozma so'zi. Ani yollarning tog'acha kichkina. Yo'q, chetdan. Tanisan kichkina. Serioz chuvak. Serioz deymi? Xayr. Tuz xo'b bo'linglar, salomatlaringizga xayrda. Rahmat, shunchalik kuzatganlaring uchun. Allah'ın uzağı olsun. Sağ ol öyleyle, sağ ol. Yaşı fikirle uçun, hemme gel rahmet. Yaman yazgirle gel rahmet. Munisaxon sizge al o kadar rahmet. Şimdi çarık ufudan durup. Abdurrahman'ı kucat etkeniniz için miyim? Şurada kursam buldum. Abdurrahman olsun gibi olma yaptı şu bana. Bu şekilde sizin kentte rahmet. Genel üstüne pat bir set kıyam ben. Havar okudursan kıskan bakarlar diye. Bana kalktayım Munisaxon. Sağ ol, salamat. Sağ ol öyleyle, salamat ol öyleyle. Kumiyle hayırlı olsa hamile.